Hech bir navqiron yigit taqdiriga nimalar bitilganini bila olmaydi. Buyuk taqdir egasi bo'lsang ham, o'zing juda kichik ekansan. Sen kimsan? Ismim Merlin. Merlin. Agar sehr ishlatsang, seni o'ldirishlari mumkin. Qirol deb o'ylayapsan o'zingni. Yo'q, uni o'g'li Arturman. Artur kelajakda qirol bo'ladi va Albionni birlashtiradi. Qahramonlik ko'rsatdi. U sehr jodudan foydalanyapti. Biz hali ham valiantni fosh qilishimiz mumkin. Vaqtni ishlatyapti. Hozir sehr ishlatadigan vaqt emas. Nima qilyapsiz? Uni uydan sehrli tumor topdi. Bu kulgiliku. Bu tuzoq. Afsungar. Merlin. Sen Marlik ko'rsatding. Dushanbadan shanbagacha soat 16:10 da. Bu boshlanishi. Albatta, yoshlarda.